Qozonimiz bitdi. O'chog'imiz bitdi qilib olavering. Mana yangi ishimizdan deng. Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Mana yana bitta tandir o'chog'imiz xudo xohlasa ishga tushib tayyor bo'ldi mana. Xudo xohlasa mana tandirimizga mana o'tlar yoqildi. Mana shu fasonda mana tandirimiz bitdi. Mana mana o'chog'imiz. Mana katta kichik qozonlarimiz. Mana. Xudo xohlasa qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Epkani kichkina qozon qopqog'ini. Mana xudo xohlasa qozonlarimizni qopqog'i bilan. Tandirimizni o'tdi yonishadi. Ertaga mo'rilar kelsa buni. Xudo xohlasa mana ertaga Temixotlar. Xudo xohlasa zontiklar o'rnab qolsa yanada chiroyli bo'ladi.